Sevgiday ko'kdan yog'ilarkan nur, nurafshon bog'larda uchrashar edik. Ko'ngilda bir ajib halovat, huzur. Haydamiz. Oqshomlar ajrashar edik. Va havoni boru, tozaligini man yetkazib berolmayman, afsus. Bilmadim, свежий qor aralash, kislorod shunaqangi zo'r. Nanaydamiz, qaranglar tog'larni, do'stlar. Mana bu yerda hozir tepada turistik zonada qurilyapti. Bu yerga mana bunaqa bungalow. Lekin Nanay qishlog'i shunaqa kaftdek bo'lib turadi. Pastda o'sha yashadik. Borib kelish mumkin Tog' bilan, uchta taraf tog' bilan o'ralgan. Lekin bag'rimizda Mana bunaqa dachalar qurilyapti bu yerda, juda zo'r. Endi bu gaplardan kimga ne Qishloqni qarang, foyda? Teraklarni qaranglar. Kelasan Go'zal, a? derdim xayrlashar chog', kelaman deyarding sekin iymanib.